Dasturimiz davom etadi. Noqonuniy harakatlar oqibati ayanchli bo'lishi tabiiy albatta. O'zgalar mulkiga xiyonat qilgan odam ham qonun oldida javob beradi. Undan tashqari el-yurt orasida sharmanda bo'lishi ham turgan gap. Navoiy viloyatida mayda shoxli mollarni sotib pulini talon-taroj qilgan shaxsga nisbatan sud hukmi o'qildi. 2019-yilning avgustidan 2020-yilning sentyabriga qadar Qizilcha Qorakul nasilchilik mas'uliyati jamiyatida bosh chopon lavozimida ishlagan shaxs muqaddam ham aynan o'zganing mulkiga ko'z olaytirgani bois sudlangan bo'lsa-da bundan to'g'ri xulosa chiqarmadi. Yoshi 50 dan oshgan bu kimsa hakalak otgan nafsini jilovlay olmay yana jinoyatga qo'l urdi. U o'ziga ishonib topshirilgan Qizilcha Qorakul nasilchilik mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli bo'lgan 200 bosh qo'yini 165 million so'mga sotib yubordi. Pulini o'z ehtiyojlariga sarflab yubordi. Bu kimsaning o'zicha pishiqligini qarangki, u jamiyat mutasaddilarini aldab, hujjatlarini soxtalashtirishga sabab bo'lib, mazkur pullangan mayda shoxli mollar o'rniga aholi tomonidan o'ziga boqish uchun topshirilgan shaxsiy xo'jaliklar qo'ylarini sanoqdan o'tkazib yurgan. Ammo qing'ir ishning qiyig'i albatta chiqadi. Jinoyat ishlari bo'yicha Nurota tuman sudining ochiq sud majlisida qo'shtirnoq ichidagi uddaburon bosh cho'ponning jinoyat ishi ko'rib chiqildi va unga nisbatan qonun doirasida jazo tayinlandi. 73 moddaga asosan jazodan muddatdan ilgari shartda ozod qilish haqida qaror qabul qilindi. Albatta, ular o'sha sud majlisida muddatdan ilgari shartda ozod qilingandan keyin holat tushuntirildiki, mana bu shartli ozod qilish degani o'sha bo'ldi, jazodan ozod bo'ldim degani emas. Sud ishini ko'rishda sudlanuvchi o'z aybiga iqrorligi va pushaymonligini, shuningdek, jabrlanuvchi tomonga yetkazilgan zarar qoplab berilganini inobatga oldi. Shu yusin birinchi qilmishidan to'g'ri xulosa chiqarmay, takror jinoyatga qo'l urgan shaxsga yana bag'rikenglik qilindi. U balki endi aqlini yig'ib olar.